Assalomu alaykum do'stlar. Money Club kanaliga xush kelibsiz. Xo'sh akala, bugungi roligimizda sizlar bilan birgalikda Pizza Vote dasturidan navbatdagi xudo xolasa birinchi ishlagan pulimizni chiqarib olib ko'ramiz do'stlar. Bu dastur haqida kanalimizda to'liq mavjud, to'liq video mavjud. Agar ko'rmagan bo'lsangiz, o'sha videoni ko'rib, tushunib olishingiz mumkin. Chogide kak pachimu kagda. Ashnaqa akala. Xudo xolasa, mana hisobimizda 1310 baks pul bor. Bu adashmasam, dastur hisobi bo'yicha agar to'liq to'g'ri aytayotgan bo'lsam, 10 rublga teng bo'ladi do'stlar. Xudo xolasa, albatta bugun o'sha pulni chiqarib olib ko'ramiz. Keyin ayni damda menda hozir 13 ta tovuq bor. 13 ta tovuq mana. 11 ta tovuq bo'lsa, bitta o'rdakka almashtirsa bo'ladi do'stlar. Bitta tovuq 1 soatda mana ko'ryapsizlar, bitta tuxum qo'yadi. Mana bu jeniya esa utka, o'rdak esa 1 soatda 11 ta tovuq tuxum tug'ar ekan. Qanday tushundingizlar? Bu degani vashki cho'tki foydadamiz degani, xudo xolasa tak admin bosamiz, mana bu joyda mana da bosamiz. I biz 11 ta tovuqni bitta o'rdakka almashtiramiz akalar. Keyin shu tariqa bizni dasturdagi daxotimiz ham, ya'ni foydamiz ham oshadi deb o'ylayman. Xudo xolasa ko'ramiz, короче. Ashnaqa, hozir mana bu reklama tugashini kutamiz. Mana bu reklama tugagandan keyin yuqorida X tugmasi chiqadi. Keyin bemalol ishni davom ettirsak bo'ladi. Mana vaqt tugadi reklamani. X chiqdi. Mana ko'ryapsizlar hozir. Ters bosamiz. Всё. Mana bizda 2 ta tovuq, 1 ta o'rdak bor. Xudo xolasa mana tovuq tuxumlarni tug'ishni boshladi. Sekin-sekin ishlab gazini bosbirachishga. Deymizda keyin bu yoqqa o'tamiz. Endi e'tibor beringlar. Ishlagan pulimizni chiqarib olishimiz uchun bu yerda nagrada bo'limi mavjud. Nagrada bo'limiga kiramiz va perevod degan joyga o'tamiz. Va bu yerda biz mana bu joyga payer kashalogimiz manzilni yozishimiz kerak bo'ladi va chiqarib olmoqchi bo'lgan summamiz yoziladi. Ya'ni menga 1000 anovi kerak, chiqarib olishim kerak. Xo'p, перевести bosamiz. Не хватает 904 moneta для вывода такой суммы. E'tibor beringlar. Bitta narsani tushuntirib o'tay sizlarga akalar. Agarda sizlar 1300 baks chiqarmoqchi bo'lsangiz, ya'ni bu deganim 1000 anu 1300 baks bu 10 rubl degani. Masalan 1300 baks chiqarmoqchi bo'lsangiz, bu yoqdagi tangalar ham, coinlar ham o'shancha bo'lishi kerak ekan. Shunaqa. Ya'ni bu yoqda ham, u yoqda ham bir xil summa bo'lgandan keyin mana shu joyda nagrada degan joyda, perevod degan joyga o'tib, mana shu joyni o'zidan to'g'ridan-to'g'ri payerga chiqarib olishimiz mumkin bo'lar ekan, do'stlar. Shunaqa. Demak, bu deganimiz hozir bizda summa chiqarib olish summasi yetarli emas degani. Mayli, xudo xolasa biroz ishlaymiz, lekin hozir mana kuzatyapman, ko'pchilik chiqaryapti mana payerga. Shahruz Jo'raqulov deydi mana, ko'pchilik nimalar familiyalar o'zbekcha mana. Chotki gap bo'lishi mumkin emas. Dastur to'layapti deb o'ylayman. Xudo xolasa albatta jonimiz sog' bo'lsa ko'ramiz. Keyin yana bir gap akalar. Mana bu dasturdagi bo'limlar. Razbiy Yaytso degan bo'lim, keyin bu yerda Kalisa Fortuna, bu bo'limlardan ham albatta foydalanib turinglar. Bu juda ham foydali bo'limlardan biri. Biz uchun kerakli bo'limlardan biri. Har xil podarkalar, har xil sovg'alar tushadi, coinlar beriladi. Xullas, biz uchun kerakli narsalar. Keyin yana bir gap. Referral degan joyga kiradigan bo'lsak, men bu yerda qanaq qilib, qayerdan referallardan nima foyda bo'lishini men to'g'richa tushuna olmadim. Umuman bo'lsa. Mana bu joyda so'roq belgisi bor. Nima deyapti bu? Men вообще tushunmadim. Yozib qo'yibdi mana bunda. Zakazda aktivni referral первого уровня мы даём один куриц. Bitta tovuq berar ekan. И второго уровня ikkinchi уровеньга, ya'ni masalan siz taklif qilgan odamlar ham kimlarningdir taklif qilsa 50 baksdan berilar ekan. 3-chi urin, ya'ni siz taklif qilgan odamni taklif qilgan odami bo'ladigan bo'lsa 50 moneta berar ekan.
Aşina kaykala. Mana ko'ryapsizlar. Lekin menga berganlarni ko'rganim yo'q. Chunki menda mana referallarni ko'ryapsizlar. Menda qancha? Menda ancha referal bor. Va berilgan anu tovuqlar esa tovuqlarni hammasini men bu tuxumdan Fortuna, Kalisa Fortuna'nın o'zidan 4 ta anu oldim ben. Nima deydi anu tovuq oldim. Bu yoqdan Razbiy Yaytsovdan mana ko'ryapsizlar, bu yerdan 5 ta. Shunaqa akala, menga hech qanaqa padarga ham berilgani yo'q. Yo'q, berilgan narsani ola olmayapmanmi? Xullas, men unchalik yaxshi tushunmayapman bunga. Ashnaqa do'stlar, bugungi video chamiz mana shundan iborat edi. O'ylaymanki, roligimiz sizlarga foydali va yoqdi degan umiddaman. Albatta, agarda videomiz sizlarga yoqgan bo'lsa, like chani bosib, kanalchaga obuna bo'lib video haqida, dastur haqida o'z savollaringiz va fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldirishni unutmang. Sizlar bilan har doimgidek Mania Club kanali bo'ldi. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Joningiz sog' bo'lsin. Boringizga shukr, do'stlar. Katta rahmat.